Assalomu alaykum aziz do'stlar, barchalaringizga kattadan qadarlamas. Assalomu alaykum podpischikoni aziz. Mana albatta 26-chi o'yinimizda ham sanoqli 89 dona biletimiz qapti. Bitta-bitta bilet olingizlar. Hazir tugasa 2 soatdan keyin bilet ro'yxati chiqadi. Bugun oqshom Pasmoskovskiy vremyasi bilan 21:00 da finalimiz bo'ladi. Hammangizga omad. O'yinimizda opsh bilet soni 499 dan iborat edi. Plus soni 62 ta. Glavni prizimiz kim bilmaydi 100 ming rubl. Xudo xolasa o'tibsangiz promo efirda pulingizni, ya'ni kartangizga o'tkazib beramiz. Ya'ni 20 mingdan bor, 8 mingdan, 7 mingdan, 6 mingdan, 5 mingdan, 3 mingdan, 2 mingdan 62 ta prizga ega. Kartaga xurshat tip chiqarib 500 rublni jo'natib, sahrani chek WhatsApp'dan jo'natasiz. Ismingiz, telefon raqami yozib qo'yasiz. 2 minutning ichida biletingizni olasizlar. Bitta emas, 2 ta, 3 ta, 4 ta bilet olib o'yinga qatnashingizlar. Shans juda ham katta. Hammalaringizga kattadan katta rahmat. 100 ming rublning 3 oylik pulingizni ishlab ketingizlar. 26-chi o'yinimiz ketyapti, kimdir bilmaydi. Sabrli 89 dona biletimiz qolgan. Sheroy alo 89 dona bilet tashmoqdasiz. Yaktana 2 ta seta bilet bigirin. Bu o'zbek turkining narx bilet tash 500 rubl. Opsh bilet tash darvoza 490 dona. Priz 600 dona. Shaxsiyat yoki nima dona? Glavni priz 100000 rubl. Xudo xotami 100000 rubl burt kirdi. Xudo xot karta tonan zingas kada gizorin nima etem. Bu 20000, 8000, 7000, 6000, 5000, 3000, 2000 yak qiyomat konvertda puli hayat. 600 dona priz. Opsh bilet tash 490 dona. 89 dona bilet tashmoqdagi. Yakta like amonton. Darburoy bozi chief fikrotini hat badeli pur kommentariya bilan bersang bo'zib ishtirokarda baxt to'lib turasan jet. Hamma kasa yakta like abzanim. Bilet ograniченияdan dorat 100000 rubl burt kirdi. Xudo xot karta tona promo efirda g'izorinda metem xel. Bu fora omada nalich bigire naforam xudam burdan metem. Hamma xel. Hamma tona omadi ziyot mexon burt pori ziyot. Kattadan katta rahmat qo'llab-quvvatlab turganlaringiz uchun 2-2 bilet olib o'yinga qatnashingizlar shans juda ham o'yinimizda udar. Albatta o'yinimiz salgina cho'zildi. Nimaga desangiz albatta hayit arafalari bilan hamma o'zimdan o'zi bo'lib qoldi. Shuning uchun o'yinga ham kamgina nazarda. Endi taylaymiz bomba qilib 100 ming rubl o'ringizlar. Albatta bir maza qilib turib bir hafta davom etaman. Hammangizga kattadan katta rahmat. Qo'llab-quvvatlab turganlaringiz uchun 3 oylik pulingizni urvangizlar. Yana 20 mingdan bor, 8 mingdan bor, 7 mingdan bor, 6 mingdan bor, 5 mingdan, 3 mingdan, 2 mingdan. Albatta bir kamaz pul konvertlari bor. Kartaga xurshat deb chiqadi. Supet qiling biletga. Hozir tamom bo'lsa albatta oqshom 21:00 da finalimiz bo'ladi. Bilet ro'yxati chiqsa bile bering, uje finalimiz soati aniqlanadi. Kattadan katta rahmat qo'llab-quvvatlab turganlaringiz uchun bitta-bitta like iltimos qilaman, kutib qolaman sizni. Kattadan katta rahmat.